Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz va hurmatli obunachilarim, Xudo shukr TV kanalini doimiy tasodifiy kuzatuvchilar, do'stlar, qadrdonlar, musofirda yurgan yaqinlarim bormisiz? Omonmisiz? Sog'misizlar? Salomatmisizlar? Azizlar, bugun 2025-yil ayni dam g'alla yig'im terim avj pallasindagi teatr elimizda, yurtimizda hafta kunina 4-kun, ya'ni payshanba kuni sizlarga navbatdagi bir ko'chmas mulkni, notirar yer maydoni ham ustunda qurilgan binolar bilan birgalikda ishbilarmon, tadbirkor yurtdoshlarimiz uchun, obunachilarimiz, yildoshlarimiz uchun bir manfaatli bir video rolik tayyorlayapmiz do'stlar. Alloh nasib ro'za aylasa. Do'stlar, mana shu ko'rsatmoqchi bo'lgan natural maydonimizni adresini men sizlarga eng boshlab tushuntirib o'tayin. Bu Otko'rmoni yo'li sentrning ichidan bozorni oldi bilan 36-son maktabni oldi bilan o'tib, to'g'ri o'tib kelasizlar. Nishi yo'l bo'ladina, keyin gallaringizdan to'g'ri ish yo'rdangina sal o'ngga qayrilasizlar. Aytadigan bo'lsam, oldingi Otko'rmoni 10ni. Mana shu yerdan yo'ldan kirasizlar. Kirgandan keyin shu o'ng tomoni bo'ladi. Qadrdon obunachilar, o'ng tarafimiz bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan zdaniya, binolar, men endi birin-ketin hammasini ikir-chikirnachalik ko'rsatib bilmasam ham, do'stlar, mana shu ko'rib turgan zdaniyalar ham bularga qarashli. Bu angar deymiz buni. Biz mana shu ko'rib turgan zdaniya ham shunga qaraydi. Men metrlarini, boshqasini o'zini gelib, xudo xolasa ko'rasizlar. Bu yerda foydalanib o'tiribdi ekanlar, tovuq, induk boqib foydalanib o'tiribdilar. Bemalol buni sklad etsangizlar ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa mol boqaman desangizlar ham, parandachilik bilan shug'ullanaman desangizlar ham bo'ladi do'stlar, qadrdonlar berni. Shu girish qismi edi bu. Shu yo'ldan kirganingizdan men avval buni chegarasini sizlarga tushuntirib berib o'taman do'stlar. Hozir o'zimizni birinchi girib kelgan mana shu yo'l qismi, yo'ldan shu eshikdan Aryan tarafiga qarab ketadi bu. Masofasi har yana zabor bilan o'ralgan. Men imkon qadar yaqinlashtirib ko'rsataman. Ana shu u ko'rib turgan zaboracha uzilligi. Yeni bo'ladi endi mana. Keyin umumiy yer maydonini aytsam, 2 gektar 77 sotixda joylashgan. Umumiy yer maydoni. Mevali daraxtlar, shuning ekilib turgan yerlar ham bor. Do'stlar, keyin o'zi oldin ham berdi ishlab, yashab, tadbirkorchilik bilan shug'ullanib kelganlar. Svetindan, gazimdan, suvundan, to'qindan hech qanday muammo yo'q. Mana shu ko'rib turgan 2 qavatli bino bemalol ichida yashab, mana shu zaborni yana bir sizlarga ko'rsatib beraman do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Mana shu videoda ko'rinib turgan zabor bilan o'ralgan man tarafi. Mana shu yurib turgan yo'limiz shu o'ng tomon stalbag'achalli yan tarafni haddi hisoblanadi. Bu binoning ichida hozirgi kunda yashab turganlar uchun, masalan, yashab turgani uchun men ichini binoni ko'rsatib bilinmas sizlarga do'stlar. Mana shuni 2 qavatli gaz o'tgan, gazi bor, hujjatlaridan hech qanday muammo yo'q. Tok o'tgan, toki bor. Hayvoncha deymiz buni biza. Hayvoncha qismi yazqi letniy kuxnilari, ichida zimniy kuxnilari bor. Hamma ish qilib shart-sharoiti bor. Konditsionerlarini acha mana o'rnatilgan. Hamma shart-sharoiti bor. 2 qavat ham ishlab turibdi do'stlar. Buni tushuntiradigan bo'lsam, katlaylar, topchanlar yo'da yo'lni boshidan kat boradi do'stlar. Uni ham ko'rdingizlar. Endi bizdan ham shunga kiradi. Keyin o'tamiz bostirmon navis deymiz buni, o'zimiz dil bilan aytganda. Do'stlar, mana shu navis ham. Bu yerda endi do'stlar, o'zim ham dim qiziqaman chorvachilikka. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz biladi. Mana oxirlar navolar qo'yilib, latoklar qo'yilib, tashalib ber navis etilgan ekan. Oldin endi mol, ot boqilgan bellarda. Mana latoklar qo'yilgan, navis etilgan. Damirdan bo'lgan. Bu o'zi materialni o'zim palon pul bo'ladi hozirgi kunda. Damirdan qilib shifr atirib üstü, azbis shifrdan ekan üstü. Aldan latok qo'yilgan. Sal bir qarashiga atib, chopib, yantaq o't cho'plarini
bemalol ish boshlab beraversangizlar ham bo'ladi. Endi meni dim qiziqqan tomonim, bir qiziqqan tomonim havosim ketgani bu ağıl dedi, malxana dedi, öyle deyimiz bize. Bere endi men taxminan aytaman sizlere. Bunu şu giriş kısmı dostlar qadimda qurilgan. Aldın yerda qurilgan. Tok süt pedalaminada turibdi. Toklari bor. Dostlar tegi steshka bilan quyilgan mana. Tegini ko'radigan bo'lsangizlar, steshka etilgan teglari. Bunun uz yilligi taxminan az so'rab aytaman sizlar egalaridan. Hurmatli yurtdoshlar, bu eshik tomondan girganingizdan aryan tarafı ishkinachalli, oxirgi zabornachali, oxirnachali 75 metr ekan buni uz yilligi. 75 metrda joylashgan ekan. Har bir mola 1.20 dan qo'yilgandan 75 metre 60 mal qo'ygandan 72 metr bo'ladimi? İş qilib, hava 72 metr bo'ladi, 60 mal qo'yilgandan adashmasam. Do'stlar, yenine bu devaldan belki deval açarlı 15 metre ekan buni yeni. Endi o'zingiz chamalab, do'stlar planlashtirib, bera navani qurasiz, malni ekkalib baylaysiz, yem hashakini joylash uchun men videoni boshida qilib ko'rsatdim sizlarga. Öyle yem hashakini bemalol tushirib, qilata mallarni baylab, endi musofirda yurgan do'stlarimiz rejalashtirib, planlashtirib, xudo xohlasa yana barsam, yurta barsam, bunu qilaman, bunu qilib bironda yurgan do'stlarimiz uchun, ishbilarmon yaqinlarimiz uchun juda bir manfaatli albatta ish bo'ladi deb o'ylayman. Yurtimizda o'zini o'zi ish bilan ta'minlashni, chadamni ish bilan ta'minlashlari mumkin. Azda yana qurib kengaytiraman desangizlar ham hech qanday muammosi yo'q. Mana shu ko'rib turgan yani özümüzü havasımız şu, arzuyumuz şu. Şimdi ağıllarını kırıp, kamida her bir yurttaşımızın xanadanında 50-60'dan yüzlegen bukalarını, sığırlarını, sakın sığırlarını bakış. Allah'ım özü nasip etsin. Şimdi dostlar, bir yan tarafını göstereceğim olsam, bir yan taraftan şu Paksadan bir yanda zekeş başlıyor. Hani şu zekeşe çellip olgan kısmı bunu. Ban taraftan hem zekeş var dostlar. Umumi yer meydanı ben yukarıdan ayttım. 2 hektaru 77 sotik yer maydonida joylashgan bu do'stlar. Svetlari hattoki höliyachalik tushib turibdi. Ko'rdingizlar, chirchiklari bor, suv bor, gaz bor. Sentra yana omon qarang. Dim bir yaxshi tomoni, qulay tomoni do'stlar. Sentr Yangiariq tuman markazina ham kilometr bani bir 2 kilometrdan 1,5 kilometrchalik bordir. Do'stlar, buni adresini men yuqoridan aytdim, tushuntirdim, ko'rsatdim. Yana bir bora ma'lumot o'rnida eslataman. Do'stlarim, 2 hektar 77 sotikda joylashgan natural binolar, natural yer maydoni. Do'stlar, nima ish qilaman desangizlar ham bemalol qilishlaringiz mumkin. Pulni yig'ib, jamlab yurgan musofirda yurgan do'stlarimiz, qadrdonlarimiz, nima ish etsam ekan deb o'ylanib yurgan insonlarimiz uchun ham juda bir manfaatli videorolik bo'ldi deb o'ylayman do'stlar. Pulini hammasini egalarini telefon raqamlarini men qoldiraman videoni aslında bemalol telefonda gaplashib murojaat qilib olishlaringiz, o'zingizni qiziqtirgan savollaringizga javob olishlaringiz mumkin do'stlar. Videorolikimizni shu yerda yakunlasak, bu eshikdan girib, darvozadan girib kelgandan ambori bemalol katta mashina girib cho'nkaradi. Bir yashash uchun bino, hamma shart-sharoitlari, qulayliklari bor, konditsionerini ochadi do'stlar. Gaz svet o'tgan. Ang'ir zdaniya hovli yuqorida ko'rsatganim. Mana ish bilan shug'ullanaman desangizlar, bemalol qo'y baqaslarmi, ot baqaslarmi, mol baqaslarmi bo'ladi. Do'stlarim, men ekranni tenda videoni aslında telefon raqamlarini qoldiraman. O'z egalari bilan bog'lanasizlar, puli, kuli, narx navosi haqida o'zlari batafsil sizlarga ma'lumot beradi do'stlar. Sağ bo'lin, omon bo'linglar. Keyingi videoroliklarımızda yana görüşünce o'zlaringizni ehtiyot qiling do'stlarim. Videoni sho'rnacha ko'rganlaringiz uchun hammangizga rahmat. Bir like'larni bosib, izohlarda fikr yozib qoldirishni ham unutmanglar. Zira hech qanday sizlardan moddiy mablag' ketmaydi buning uchun, lekin bizning videolarimiz kengroq tarqalishi uchun bizlara foydasi bor do'stlar. Qo'llab-quvvatlab turgan yurtdoshlarim, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, musofir qadrdonlar, sog', omon bo'laysizlar.
Dostlar, yaşaş üçün mölcəllənən cana arxasından şunun izlənən mavi hisləri bilən imarət qurulungan. İndi insanla yaşab oturtdakən vəcləri var ekan, şunun üçün bir nakulay buldu, girib alış ruxsat vermədilər. Alıcı, aladığın dostlarımız bolsa, özləri gəlib üstündə həmməsini ikir-çikirinə çəlli, ipinə iqnəçənəcə görəsilər dostlar. Əriklərlə meyvələr pişib yatıbdı. Görsəniz də qərq düşüb əriklərəm. Həmmə tərəfdə meyvəyə girəyən.